Do'stlar, yangilikni yomoni. Mana buni qarang, akalarimiz tok yo'q joylarga, fermer aka ukalarga, chorvador insonlarga yangilikni zo'ri bo'pti, hurmatli tomoshabinlar. Mana bularda qarang. Fermez bormi, tok yo'qmi? Umuman endi o'ylanishga hojat yo'q. Aziz do'stlar, chorvador aka ukalar, ko'ngilni bir joyga qo'yib, molni boqaverasizlar mana. Bunaqangi imkoniyat borku akalar, hozircha vodiyda bitta bo'lib turibdi. Bemalol ko'ngilni bir joyga qo'yasizlar. Tokda qanaqa ishlasa, 100 ga 100 undan zo'r ishlaydigan variantini ishlab chiqishdi akalarimiz. Aziz do'stlar, universal дробилка. Hammasi bor. Don, makka, o't, silos, somon har turliga. O'sha eng zo'rini so'ragan ukalarga akalarimiz ixtiro qilishibdi. Layklar bosib, akalar, chorvador insonlarga, chorvasi bor aka ukalarga jo'natib qo'yamiz. Bunaqalari bizni kanalda bo'ladi, akalar. To'liq videolar YouTube'da Nurullo Uz kanaliga qo'yyapmiz, akalar.